Tak, mana Matizchalar ham boshlag'dik. Birinchi Matizimiz Mix 3 portion Devo. Tak. 3 portion konditsioner yo'q ekan. Tak. Moshin holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari almashtirib olasizlar. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Birinchi pozitsiyada ko'rishlaringiz mumkin. Xullas, shum izolyatsiya bo'lmagan. Orqa qismlari mashina. Tak. Yil nechtaysiz aka? 2009-yil ishlab chiqarilgan. Probegi? 2 kubik. 34 ming? 2 kubik. Ha, 2 kubik yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Nima oldi? Kraskasi. Yo'q, qayerlarda bor kraskasi? Zanglar olingan. Zanglar olingan, tamom. Tak. Narx qancha deyapsiz? 2200. 2000 ga bitami? Yo'q. Telefon nomeringiz? 88lik. 88lik 182 182 0392. 0392 nomerlariga aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Natijamiz xullas. Matizlar qatoridan Matiz 5 moshinchamiz. Stannoy rangda. Motorxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Uchinchi pokoleniya metan gaz qo'yilgan. Xo'p, balonlari yaxshi holatda turibdi, qishda yurib beradi. Shum izolyatsiya bo'lmagan. Shox bor. 4 oynali stikloponium knopkada chiqol kiydirilgan. Xullas, moshinchamiz yaxshi holatda turibdi. Orqa qismlarini ko'rishlaringiz mumkin. Tak, nechinchi yil ishlab chiqarilgan? 2013. 2013-yil ishlab chiqarilgan Matiz 5. Xo'p. Probegi? 200 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Narx qancha deyapsiz? 3200 dan kelishib beramiz. 3000 ga bitadi-da. Ha, kelaversin. Kraskasi qanaqa? Kraskasi to'rtta krechasiga bor. Hozir krechasi. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 245 245 84 48. 84 48 nomerlariga aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Natijamiz. Moshin qayerniki? O'zon. G'ijduvon moshin ekan. Xullas, arzon Matiz qidirayotgan akalarimiz uchun Matiz Best yil nechi? 2009-yil ishlab chiqarilgan. Motorxonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Metan gaz bilan qo'yilgan moshinga. Xullas, balonlari bitta almashtira olasizlar. Izolyatsiya bo'lmagan. Moshinchisi Best yaxshi chiqonlar kiydirilgan. Xullas, 220 kilometr masofani bosib o'tgan. Shoxlar qo'yilgan. Orqa salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Metan gaz. Orqa holatlar mashina. Yil 2009. Probeg 220 mingmi? 220 ming masofani bosib o'tgan. Kraskasi qanaqa? Kraskaga orqalar zanglar olingan. Zanglar olingan. Metan gaz bilan qo'yilgan. Narx qancha deyapsiz? 2800 kami bor. 2800 aytish narxi. Kelishib beramiz. 2 ga bitadi. Ha, kelaversin. Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 414 414 22 20. 22 20. WhatsApp, Telegram bormi? Bor, bor. WhatsApp, Telegram bor ekan. Musofir yurtda yurgan akalarimiz aloqaga chiqsa bo'ladi. Matizchamiz. Bu qayerniki? G'ijdonikimi? O'zon. G'ijduvonni moshina. Navbatdagi Matizchamiz bular Matiz Best. Egalarning aytish bo'yicha oldida udar bo'lgan, to'g'rilabdilar keyin. Konditsioner bor, rul gidravlika, metan gaz bilan qo'yilgan. Balon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol yurib beradi. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi chiqonlar kiydirilgan, probeg bir kirib turgan. Xo'p. Orqa qismlarini ko'rishlaringiz mumkin. Moshin kraskasi radnoy boshqa joyi. Tak. Probegi bir kirib deysan? Bir krugi 800 qanchadir? Xo'p, yil 11 deysizmi? 10. 2011-yil ishlab chiqarilgan. Tak. Narxi qancha deyapsiz? 40 million so'm. 40 million oxiri, ha? Tak, telefon nomeringiz? 90lik 717 26 25. 90lik 717 26 25 ha? Ha? Bo'ldi, aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Matiz Best qidirayotgan akalarimiz uchun. Navbatdagi Matizchamiz stanoy rangda mix lyuks konditsioner bor ekan. Metanmi? Metan qo'yilgan mashinaga. Holatchasi tiniq to'xtatdi. Orqa qismidan ko'rishlaringiz mumkin. Tak, salon holatlari pol lyuks variantidan chexol kiydirilmagan. Xullas, mashina tiniq to'xtatdi. Kraskasi qanaqa aka? Kapot yuzdan bo'lgan, qolgan joyi pol родной. Kapot yuzdan bo'lgan, qolgan joyi родной deyishyapti. Zanglar ham olinmaganmi? Zanglari yo'q, olinmagan. Zanglar olinmagan ekan. Tak. Yili 2010. 2010. Faral alishganda. Ha. Faral almashgan 2010 yil ishlab chiqarilgan. Probegi 163. 163 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Narxi qancha deyapsiz? 2700. 2,5 ga bitadimi? Ha. 2,5 ga bitadi. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik 559 559 56 56 65. WhatsApp, Telegram bormi? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan. Musofir yurtda o'rgan akalarimiz aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Matiz Mix. Mashina qayerniki? Shahar. Buxoro shahar mashinasi ekan. Generalni ham bo'ladi. Generalni ham bo'lar ekan. Olasiz, minasiz, xullas. Olib taksi qilaman degan akalarimiz uchun tayyor bo'yalgan Matiz Best. Yoshlar bugun 4 porshinlik ruli gidravlika, konditsioner yo'q ekan. Balon ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi holatda turibdi. Salon holatini ko'rishlaringiz mumkin. Oldingi rangi oq bo'lgan ekan. To'p chiqar kiydirilmagan. Monitor qo'yilgan, Mercedes deflektor, Spark rul, xullas mashina tayyor to'xtabdi. Orqa qismlari metan gaz bilan qo'yilgan, kolonka qo'yilgan. Tak. 2010 deysizmi yilni? 2011. 2011 yil ishlab chiqarilgan. Probegi? Probegi 1,5 klub bo'lgan. 1,5 klub. O'zinikimi yo tablash? O'ziniki, o'ziniki. Hamma joyi zaklubka. Hamma joyi zaklubka, xullas. Hamma joyi ideal. Salon qismi marafetchalar qilingan. Ko'rishlaringiz mumkin. Tiniq to'xtab o'zi ham. Narxi qancha deyapsiz? Narxi 3,5 deyapmiz. Telefon qilsinlar, kelishamiz. O'zimni o'timga. Endi aka 3,5 bozor tashlab ko'ryapsiz. 3 mingga bitadi-da. Bitadimi? Tam telefon qilsinlar, gaplashamiz aka. Bekatdan ondan chiqsalar bitadi nasib bo'lsa. Tak, telefon nomeringiz? 93 93lik 457 457 77 77 07 77 07 nomerlariga aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. WhatsApp, Telegram bormi? Ham bor, bor. Telegram bor. Telegram bor ekan, xullas musofir yurtda yurgan akalarimiz aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mashina qayerniki? Buxoro shahri 5. Buxoro shahriniki ekan. Davens ham beriladi. Beriladi bo'y. Davens ham berilar ekan. Xullas aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Kuzatishni davom eting. Matiz Best arzondan qidirayotgan akalarimiz uchun Matiz Best top qo'ydim. Metan gaz bilan qo'yilgan 4 porshinlik. Xullas balonlari yaxshi turibdi. Shumizalatsiya bo'lmagan. Spark pichoqlardan qo'yilgan, 4 oyna ham knopkada, chexol kiydirilgan. Probegi 154 ming yurgan ekan. Orqa qismdan ko'rishingiz mumkin. Yaxshi turibdi. Tak. Yil nechidasiz aka? 2010. 2010 yil ishlab chiqarilgan, bir probegi 154 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Narxi qancha deyapsiz? 2,5 bir narsa o'tib beramiz. 2200 ga bitadimi? Telefon qilsinlar, kelishamiz. Telefon qilsalar kelishasizlar. Kraskasi? Kraskasi zanglar olingan. Zanglar olingan, xolos. Tak, narxi qancha deyapsiz? 2,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz? 93 93lik 686 31 31. 686 31 31. Bular sizdanmi aka? Bu ham bizdan. Bular bestmi? Best lux konsonet. O'zi ham aka uka losa bo'lgan, rang bir xil turibdi. Tak, bular best. Bunda konditsioner bor ekan, 4 portion metan gaz bilan qo'yilgan. 2,5 bir narsa. Tak. Moshincha yaxshi holatda turibdi. Chexol kiydirilmagan, xullas moshin. 4 oyna ham knopkada. 4 ta balon yangi ekan. Kecha qo'yibdilar akamiz. Tak. Orqa qismlari ko'rishingiz mumkin. Tak. Yil necha aka buni? 2011-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 94 ming bo'ldi. 94 ming yurgan, motor ochilmagan. Konditsionerlari ishlab turibdi, 4 balon yangi. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Narx qancha deyapsiz? 3200, 3000 bo'lsa beramiz hozir. 2009 qilaylik. Yo'q, yo'q, bo'lishi. 3000 bo'lishimi? Metan qo'yilgan ha. Ikkinchi pokoleniya metan. Metan 3-pokoleniya. 3-pokoleniya qo'yilgan ekan. Best Lux konditsioner xullas. Tak, telefon nomeringiz? 90. 90lik 715 715 94 97. 94 97 nomerlariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Moshin qayerniki? Buxoro shahar. Davens beriladimi ikkoviga ham? Beradi 100%. Davens berilar ekan. Xullas, kuzatishni davom eting. Aytishamiz. Bunisini olasizmi, bunisini olasizmi? Xullas, bitta nomerga aloqaga chiqasizlar. Matiz Best Mokri asfalt qidirayotgan akalarimiz uchun matofonalarni ko'rishlaringiz mumkin. Metan gaz bilan qo'yilgan, konditsioner yo'q ekan, rul gidravlika. Shu zavodskoy. Salon holatini ko'rishlaringiz mumkin, yaxshi holatda turibdi. 170 ming kilometr masofani bosib o'tgan, yil 2009-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p. Orqa qismlarni ko'rishlaringiz mumkin, yaxshi holatda turibdi. Tiniq. Tak. 3200 aytish narxi 3000 ga bitadimi aka? 3000 ga bitadi. Bulam sizdan ha? Bu yil nechi? 2010-yil ishlab chiqarilgan, konditsioner bor ekan, rul gidravlika, metan gaz, Best bilan. Ana holatini ko'rishlaringiz mumkin. Chexol kiydirilmagan. Rezinli shoxlar qo'yilgan. Orqa qismlari. Tak, 2010 probeg qancha? 80. Ha, shu yerda o'zining xasachasi bor ekan, xullas. Kraskasi u yoq bu yerda bor-da. 180 ming yurgan. Narx qancha deyapsiz? 2600 bo'lishi. 2300 ga bitadimi aka? Yo'q. 2,5 bo'lishi. 2,5 bo'lishimi? 2400 qilaylik, ozgina xarajatchasi bor ekan, kraska to'g'ri. Yo'q. Yo'q, Yo'q. Telefon nomeringiz? 98 98lik 98 274 60 60. 98lik 274 60 60 nomerlariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. WhatsApp, Telegram bormi aka? Bor. WhatsApp, Telegramlar bor ekan, musofir turgan akalarimiz. Bunisini ko'rdingizlar, bunisini ham ko'rdingizlar. Xullas, qaysi biri ma'qul kelsa, bitta nomerga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Kuzatishni davom eting. Sog' bo'ling. Navbatdagi Matizchamiz, Matiz Mix, rangchasi tiniq bo'lib to'xtabdi. Lyuks konditsioner, konditsioner bor ekan, metan gaz bilan qo'yilgan. Tak. 89 diskalar qo'yilgan, balonchasi yaxshi holatda turibdi. Mana holatlarni ko'rishlaringiz mumkin, tiniq to'xtabdi. Tak. Orqa salon qismlarini ko'rishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Almatayev, mana uch boshlardim. Akam gapni qo'yinglar. Tak. Moshinchamiz tiniq bo'lib to'xtabdi. Tak. Yil 13 deysizmi aka? 2013 aka. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Ranglar olingan. Tamom. Rangcha so'z ham tiniq bo'lib to'xtabdi. Rang namisaytlar ham bo'ladi. Tak. Mana akalar. Probeg qancha edi? 141 ming. 141 ming yurgan. 3,5 3200 ga bitadimi? 300 bo'lsa bitadi aka. 200 qilaylik, bekka tonomdan chiqsalar. Gap yo'q. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik 739 739 29 29. 29 29 nomerlariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p, mana Matizlar narxlarini ham tugatib oldik. Sizlar narx ma'qul kelsa, Egalarning nomerlarini pastga yozib qo'yganman. Aloqa qilsanglar bo'ladi. Xo'p, Backup Instagram va TikTok kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, jonlar sog' bo'lsin.